maktabni bitirganimdan keyin ielts imtihoniga tayyorlandim va 6 ballni qo'lga kiritdim undan keyin o'qishga topshirish uchun o'zimni xohishlarimga mos bo'lgan ingliz tilida so'zlovchi davlatlarni o'rganib chiqdim izlanishlarim natijasida shuni bildimki deyarli hamma davlatlarda menga yoqmagan kamida bitta kamchilik bor edi shu paytda avstraliyada o'qiydigan qarindoshim menga avstraliyani maslahat berdi chunki avstraliyada men xohlagan hamma narsa hamma shart sharoitlar bor edi qarindoshimdan avstraliyaga universitetga topshirish va vizaga hujjat tayyorlash haqida yordam so'raganimda u o'zi birga ishlagan everstudy consulting manga maslahat bergan keyin everstudy consulting bilan uchrashuv belgiladim toshkentga keldim saidahmad aka bilan gaplashdim avstraliya universitetlari haqida to'liq ma'lumot olganimdan keyin shartnoma qilib ishni boshladik yoshim o'n to'qqizdaligi uchun avstraliyaga tezroq ketishim kerak edi shuning uchun said saidahmad aka e, viza topshirish jarayonini tezlashtirib berdilar ish jarayonini tezlashtirganimizga ge qaramasdan ba'zi bir muammolarga uchradik e, hatto vizaa topshirganimizda keyin ham elchixona tomonidan ba'zi hujjatlar talab qilindi shu paytda vizam chiqmay qolishidan juda judayam qo'rqdim va hujjatlarni elektron tarzda topshirdik va man uch yillik talabalik vizasini qo'lga kiritdim hurmatli maktab bitiruvchilari agarda siz ingliz davlatlarida o'qimoqchi bo'lsangiz bu jarayonda vertudy sizga yordam beradi